Assalomu alaykum. Men hozir Buxoro shahridan Toshkentga o'zim mashinada qaytyapman. Yo'lda aynan Samarqandda kiraverish joyida ajoyib bir tabiat hodisasiga duch keldim. Shuni hozir siz bilan birgalikda baham ko'raman. Mana kamalakning to'liq shakli, hali o'zim ham ko'rmagan edim. Shuning uchun birinchi marta ko'ryapman umrimda kamalakning to'liq shaklini sizga ham ilindim. Juda ham chiroyli.